Alomatlardan bo'ladi, lekin alomat bo'ldi degani ertaga qiyomat degani emas. Alomatlar asrlardan beri bor. Asrlardan beri. Qiyomat alomatlari haqida aytilgan hadislar ijmoli ilm bilan aytilgan deyiladi. İcmali ilmda tafsiloti aytiladi. Masalan deylik, zilzila ko'payadi deganlar. Qiyomat alomatlaridan. Lekin zilzila ko'paydimi? Kelasi yil qiyomat degani emas. Yana ham ko'payib borishi mumkin. 5 yildan keyin yana ham ko'p bo'lishi mumkin. 5 asrdan keyin undan ham ko'p bo'lishi mumkin. U kishi qaysi ko'prikni iroda qilganlar? Bilmaysiz. Uni bilolmaymiz biz. Ketaveradi ko'payib. Mo'g'ullar chiqqan paytda Yajuj Majuj chiqdi, ertaga qiyomat deyishgan. 1000 yil o'lyapti. Qiyomat bo'layotgani yo'q. Yana davom etaveradi. Qiyomat alomatlari bo'ladi, ijmoliy aytilgan. Qaysi biridan keyin qiyomat bo'lishini bilmaysiz. Ogohlantiruv xolos, kishi qiyomatdan qo'rqmanglar, qiyomat bo'lishidan. Qiyomat bo'lsa zo'r bo'ladi, qutulamiz dunyodan. Lekin muhimi amal qilish kerak. U qiyomat bo'lishi shart emas. Hozi joningizni olsa siz uchun qiyomat bo'ldi. Ertaga joningizni olsa siz uchun bugun qiyomat, oxirgi kuningiz. Quyosh qachonki teskari mag'ribdan chiqquncha chiqqandagina bizni tavbamiz qabul bo'lmay qoladi deb o'shundan qo'rqmaymiz, balki bizni quyoshimiz bugun botishi mumkin, ertaga turmasligimiz mumkin. Bugun oxirgi kunda yashavering. Shunda yashagan odamga qiyomatda hech qanaqa xatar yo'q. Dajjolni ham. Dajjolni fitnasidan Allohdan panoh so'raysiz. Kaf surasini o'qiysiz har juma. Qo'yanni Allohga topshirasiz, bo'ldi. Dunyoni o'lib ketarkan, bu o'lib ketarkan, qiyomat bo'lsa bo'lardi, qani tezroq bo'lsa. Lekin bir asarda aytiladiki, talabi ilm ko'paygani sari Alloh qiyomatni suradi deyishgan. Darsni ko'proq qilsanglar ta'sirlar, qiyomat cho'ziladi. Masalan, dars qilmaganlardan qiyomat bo'lishi mumkin.